Disclaimer. Ushbu kanal va videolarimning yagona maqsadi qimor o'yinlaridagi tajribamni baham ko'rish va o'yin kulgu taqdim etishdir. Unutmang, qimor o'yinlari pul ishlash yo'li emas va qaramlikni keltirib chiqarishi mumkin. Sizning xatti-harakatlaringizga faqat o'zingiz javobgarsiz. Video 18 yoshdan kattalar uchun mo'ljallangan. Assalomu alaykum azartniklar, qalaysizlar? Zerikmasdan, charchamasdan, yutqizmasdan yuribsizlarmi? Xo'p, bugun Gamesga yana kirib oldim. Gamesda bugun kuni bo'yi o'ynamadim. Mana kechki payt tushgandan keyin sekin o'ynashni boshlayapman. Kecha ko'rdinglar, normalni YouTube bo'ldi Gamesda. Slotda ham yomon bo'lmadi. Yana bir Games tomatni sinab ko'ramiz. Tak. Lucky card. Chilida ketma-ket 3 marta yutqizish ili sertsaga dagon qilamiz. Tak, yana 1 marta. Yaxshi. 6 million bilan boshladim. 1 marta sertsani ushadim. Bo'ladi. Hamma o'yindan bitta-bitta yutib, sekin qochishga harakat qilaman. Ketma-ket 7. Uj ketma-ket 7 ni berdiki qochinglar. Kotiga tiqib tashlaydi. Опасный. Подъезд надо вообще опасный был, потом хоть пять лярда. Так, бейш марта ютқузыш кутаман. Кетти. Блядь. Мега, башыдан бері апты бу. Бір, икі, үч, тор, бейш, алты, мәлі. 200 мин. 200 мин сом. Мәлі, айынды берсен ашы оша. Hozir boyagi bergan to'r koeffitsient, 2 koeffitsientlarni ketma-ket berdi. Mana o'shalar bersa hozir mana bo'ladi. Tak, lekin hozir bizada yo'q. Ujman 400 mingga o'tdim. 400 mingda ham biror narsa chiqayotgani yo'q. 2x, 2 chiqdi endi bitta. Yana 2. Voy suka, quruq 2 ni berib aldab yotibdi mana bu odam mana. Yana 2. Yaxshi. Voy yaxshi, yaxshi. Mana shu joyda mana screenshot qilib qo'yib, tortib ketdi, olib chiqib ketdi. 8 million balans. Yomon emas. Xomiyimiz Kazino va Gamesni YouTube berishi bo'yicha dunyo bo'ylab eng yuqori foiz ko'rsatkichiga ega bo'lgan xalqaro betvinner bookmakerlik kompaniyasi. Kommentariyada yozilgan silka orqali o'tib ro'yxatdan o'tish jarayonida promokod joyiga winner 07 promokodini kiriting hamda Kazino plus Games o'yinlar bo'limini tanlab 3 million 700 000 so'm bonusga ega bo'ling. Betvinner yangilangan ilovasini Telegram kanalimizdan yuklab olishingiz mumkin. Yomon emas, 30 mingdan yo'q, 30 mingdan bosmayman, 81 mingdan. Balansimdan 1%. 1 2 3 4. Ya'ni bitta minus ili dagon. 5. Xo'p, bu ham minus bo'ldi. Mana endi dagonga o'tamiz. 200 mingdan 20 ming bo'lib qoldi, 200 ming. 200 mingga 380 ming. Kamroqda, mana shu kamroq, 440 ming kam. 2x berib yubordi, 2x kamlik qildi, yana bitta 2x, yomon emas. 460 ming. 8 million 300. Kristal unaqa yaxshi yutuq bermadi. Indian poker bitta ko'raylik. Bitta o'zim mana shu 3 mingdan stavka qilish xato. 80 mingdan. 3ta 4ta. Ko'rdinglarmi? Hozir 3 mingdan mana shu tushib qolganda 15 ming pul bo'lardi. Xo'p, bunda ham minimal summamda o'tkazib yubordim. 5 koeffitsientda, no ничего. Yomon emas. 10 millionga yaqinlashib qoldi, qaysi o'yinni o'ynasam. Boya pozit marta o'tkazib oldim, ketma-ket. Hozir bir sinab ko'raman. 7 dan kichik, 7 dan kichik. Katta 7 dan kichikka olamiz. 7 dan kichik katta chiqdi, kichik chiqdi. Bo'l 7 ga. 200 ming so'm. Bitta tushib bersa 7 bo'ldi-da. Yaxshi, mujik. Screenshot. Uju balans 10 millionga yaqinlashib qoldi. Kokteyl o'ynaylik, frit kokteyl. Tak, yomon emas, yaxshi ketyapmiz. 80 mingdan, davay.
Блин, киви. Киви 20x. Мен жерде қалсы киви түссе 60x барды. 3-те 2x чықты. 4-те 5-ншісі. Хоп, 5-те күйді ме? 200 мінді. Ha, bitta 5x tushib bergin. Yo'q. Olma. Voy jallab. Olma tushmayapti-da. Xo'p, 400 mingdan 2 tushda aylantiraman, chiqib ketaman bermasa. Bitta. Ikkita yaxshi. Voy jallab. Xo'p, chiqib ketdi-da hozir. Orqaga minusga qarab ketgan joyimda mana shu olib chiqib ketdi. 100 mingdan yana 3-ta 4-ta aylantirib ko'ray. Bitta, ketdi. 2-ta. 3-ta, oxirgisi 4-inchisi mana shu. 4-ta, yo'q, 2x berib yubordi. Tak, 400 mingdan, boyagi 400 ming summadan qo'yyapman. Yaxshi! Voy jallab! Mana shu yopib qo'y. Yordim. 400 mingga oshirgan joyimga mana 5 olma tushib berdi. 5x 2 million keldi. Balans уже 10 million. Xo'p, balans normalniy bo'ldi. Yana 2 million agarda u yoq bu yoq qilib ishlab olsak, уже balans 2 barobar bo'ladi. Minimalkan o'zi 100 mingdan bizada 1% qo'yyapman. 2-ta 3-ta 4-ta 5-inchisi. 5 marta oqdi. 300 mingdan davay. Jalab wildlar ketma-ket keldi. Qancha 300 mingga 1 million 200 ming. Sal kamroqda mana shu sal kamroq mayli 100 dan yana aylantirib ko'raylik. Bir, iki, uch, to'rt, besh. Tak, yaxshiyam 100 ga tushirganim, ko'rdinglar, ketma-ket oqizdi 300 mingdan. 900 ming. Uch koeffitsient tushib berdi. Blin. Kam da bu ham kam. Qani yana 100 mingdan ko'raylik. 1 2 3. Voy jallab, mana kutayotgan narsama. Mana shuni 3 300 mingdan mana shu tushib berganda menga hozir qancha kelardi aytingmi sizlarga? 20 bo'lsa 6 million kelardi. Mana bu yutuq 100 mingda kelib qoldi. Balansi normalni ko'tarib olganingizdan keyin shunaqa minimalkani balandroq summa qilib qo'yasizlar. Misol uchun 100 ming, случайно kattaroq x tushib qolganda ham, misol uchun 100 mingga hozir mana 20 tushdi, 2 million normalni. Jigarlar, mana shu yerda to'xtayman. Yetadi bugunga. Balansda уже 12 million, 6 million qoldi. 6 million bilan kirgan bo'lsam, hammaga omad, charchamanglar, keyingi videoda ko'rishamiz.